Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimga xush kelibsiz. Xo'p, bugun bizda hamkorlardan yana bir inson aloqaga chiqdilar. O'tgan safar 300 ming to'lov qilibdilar. Ko'p to'lov qilibdi, yarim tashib beramiz dedik. Xo'p, demak, bizda hamkor guruhiga qo'shish 200 ming, ya'ni bir nechta xizmatlarni aytib, umumiy holatda 300 ming tashlagan ekanlar. Bir qismini qaytarib beramiz. Chunki xizmatlarning yarim o'zi kanalda qilingan ekan. Xo'p, biz qiladigan ish nima? Bizga aloqaga chiqdilar, kanalimda pul ishlashga yoqib bering deb chiqdilar, lekin qarasak, kanal pul ishlash tizimlari hammasi yo'qilgan ekan. Xo'p, faqatgina biz o'tgan safar atsensiyani qilib berdim. Men o'zim Nasroga hammasini atsensiya qilib bo'ldim. Nasroga qilib qo'ydim. Xo'p, mana bu endi pul ishlaydigan kanallar diqqat qilinglar. Pul ishlashga ariza bergandan keyin mana bu dollarlar bor mana. Mana shularni bitta-bitta ruchkani yoqib chiqish kerak mana. Dalay knopkasini bosib, mana shular yoqib chiqiladi mana. Bitta-bitta yoqib chiqsa bo'ladi. Mana shunaqa qilib, masalan, buni ham yoqib ko'rsatib beraman mana. Mana shunaqa qilib bitta-bitta yoqib chiqsangiz, keyin YouTube pul berishni boshlaydi. Agar bunda haqiqat yo'qmasangiz YouTube pul bermaydi. Xo'p, keyingi narsa monetizatsiya bo'limiga kiradigan bo'lsangiz, mana yerda shorts degan narsa bor. Bu shortsni ham mana shu vigrichet qilib qo'yish kerak. Chunki buni ham sanasi bor. Nechinchidir sanadan boshlab agar siz bu narsani da qilmagan bo'lsangiz, kanalingiz pul ishlash tizimi o'chib qoladi. Yo'qib qo'ydik, bo'ldi. Xo'p, mana ularni do'stlar bitta-bitta ruchkani yo'qib chiqasizlar. Kanallar pul ishlagandan keyin yaqinda bitta hamkorimiz keldi. Bir yil video qilgan hech qaysi yoqmagan mana shu dollarlar. Bu yoqmasa pul bermaydi bu. Bularni mana shularni har birini yoqib, nasroga qilib chiqish kerak do'stlar. Mana shularga e'tibor berasizlar. Mana hozir men umumiy holatda hammasini nasroga qilib to'g'rilab berdim. O'tgan safar mana shu faqatgina qiladigan ishlari dollarchalarni kompyuterdan yoqib chiqish kerak mana shunaqa. Bu kompyuterdan varianti hozir men telefondan ham ko'rsatib beraman. Hozir men hammasini yoqib chiqay. Birinchi yo'li mana shunaqa bitta-bitta yoqib chiqsa bo'ladi. Bu birinchi varianti bu. Ikkinchi varianti esa tinchgina mana uni videoni hammasini belgilab izmenit knopkasi bosiladi. I bu yoqdan qaniydi. Monetizatsiya tanlanib, i hammasi yo'qish belgisi bosilib, mana hammasi yo'qish belgisi bosilib, saqranit izmenit knopkasini bosib yuborsa hamma videolar yo'qoladi. Pul ishlashga yongan kanallar mana shunaqa qilib yo'qib qo'yasizlar. I har bir videoni yo'qib chiqish kerak. Hozir telefondan ham bitta video qilib kanalimga yuklab qo'yaman. Hozircha siz do'stlar salomat bo'linglar. Yordam kerak bo'lsa Telegram orqali chiqamiz.